Barchaga assalomu alaykum. Sizlar ayni damda Otabek Akhadov kanaldasiz. Bugungi videoda dunyoni kutayotgan falokatlar haqida gaplashamiz. Bugun taqdirimizni belgilaydigan falokatlar qaysi biri? Shu haqida mulohaza yuritamiz. Sizlar bilan bugun The Economist jurnali haqida va jurnaldagi belgilarni bir oraga keltirib, izlanishlarim natijasida o'rtaga chiqqan nazariyani sizlar bilan birgalikda bo'lishmoqdaman. Mendan oldin bu jurnalni izohlagan odamlarni eshitgandirsiz. Lekin men bir muddat kutib turdim. Chunki chuqur o'ylab, keyin video chiqarishga qaror qilgandim. Buning soyasida birozdan keyin aytadigan gaplarim bu rasmdan-da ko'proq ma'nolarni anglatishini bilib olasiz. Ushbu videoni ahamiyati bo'yicha eng birinchi o'ringa qo'ying. Chunki yaqin 25 yil ichida bu falokatlar birma-bir boshimizga kelishi mumkin. Sizlardan iltimosim esa ushbu videoni do'stlaringizga ulashing. Sababi bu falokatlarga qarshi barchamiz ham fikr, ham jihat bo'lib birdam harakat qilishimiz kerak. Video haqidagi fikrlaringizni albatta yozib qoldiring. Sizning fikringiz men uchun juda muhim. Barcha savollarni va fikrlaringizni o'qiyapman. Iloji boricha barcha savollarga javob berishga harakat qilaman. Gapni qisqa qilamiz va navbatni videoga beramiz. Demak, biz boshladik. Dunyoni kutayotgan falokatlar. 2-chi qism. Navbatdagi falokatlar. Jurnalning old ko'rinishi bu shaklda izohlangan. Bu gapdan keyin esa qanday qilib hayotda qolamiz deb ham yozilgan. Tobora tugab borayotgan vaqt, yaqinlashib kelayotgan falokatlar va bundan himoyalanayotgan barcha jonlilar. Jonlilar deb aytayapman, chunki bu mavzu barcha jonlilarni tashvishga soladi. Birinchi bo'lib bu rasmga uzoqdan nazar solamiz. Keyin esa birgalikda barcha tafsilotlarni ko'rib chiqamiz. Ishoning, siz bu yerda ko'radigan belgilar sizni hayratda qoldiradi. Rasmda bir oilani ko'rmoqdamiz. Uylarda bir-birlari bilan jimgina qo'rquvdan quchoqlashgan shaklda o'tirgan bir oila. Bolaning bo'yni egik, biroz notinch ko'rinadi. Nimadandir qo'rqganga o'xshamoqda. Bolaning yonida esa uy hayvonlaridan biri bo'lgan mushuk bor. Mushuk maska taqqan shaklda ko'rsatilgan. Orqa tarafda esa 7 dona portret bor. O'rtada esa bitta soat va 3 dona qushni ko'rmoqdamiz. Rasmdagi barcha narsalar bundan iborat bo'lsa-da, bu qarashdan bir xulosa qilish qiyin. Bizlarga bir narsalarni belgi qilib ko'rsatganlari aniq. Endi esa bu yashirin belgilarni birgalikda tahlil qilamiz. Tahlil qilishni juda ham diqqatimizni tortgan portret bilan boshlaymiz. Chunki barcha portretlarda har xil falokatlar ko'rsatilgan. Chap tarafdan boshlasak, bu yerda cho'chqaning rasmini, vulqon otilishini, havoning isishini, yerga meteorit urilishini, viruslarni, atom bombasini va quyoshdagi portlashlarni ko'rmoqdamiz. Bularning barchasi faqatgina insonlar uchun emas, dunyodagi barcha jonlilar uchun farqli bir falokat ssenariylari. Aslida ssenariy deganimga e'tibor bermang. Bunaqa hodisalar oldin ham sodir bo'lgan yoki sodir bo'lishi kutilayotgan falokatlar hisoblanadi. O'rtada turgan soat diqqatingizni o'ziga tortgan bo'lsa kerak. Ba'zi bir kishilar yarim tunda falokat bo'lishini yoki kunduzi 12 da falokat bo'ladi deb aytarkan, boshqa bir kishilar bu narsani dunyoning vaqti ekanligini va qiyomatni juda yaqin ekanligini ta'kidlab o'tishgan. Bu soat aslida Domesday Clock nomi bilan atalgan, ya'ni qiyomat soati hisoblanadi. Bu soat simbolik bir soatdir. 73 yil oldin Atomik olimlar Bulteni nomli kompaniya tarafidan ishga tushirilgan. Bu soat yillar davomida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan voqealarga qarab yangilanadi. O'rnak tarzida
İkinci Jahon Urushi davomida 1953 yil sovuq urush yillarida kritik nuqtaga kelgandi va soat qiyomatga 2 daqiqa qilib belgilangandi. Ya'ni dunyo büyük bir falokatga yaqin kelmoqda deyish bilan bir xil narsa bu. Sovet ittifoqi tarqatilganidan keyin bu soat chizig'i 17 daqiqaga orqaga qaytarildi. Hozirgi kunda esa qiyomatga 100 soniya qilib qaytadan belgilandi. Ya'ni tinchlik bo'lishiga ishonayotganimiz hozirgi zamonda qiyomat soati oldinga harakat qildi. Ya'ni urushga, turli xil falokatlarga yaqinlashib bormoqdamiz. Bu yerdagi soat bilan hozirgina aytib o'tganimiz qiyomat soati bir xil. Bu yerda ham qiyomatga 100 soniya qolganini ko'rishimiz mumkin. Qiyomat soati qurilganidan buyon tarixda birinchi marta qiyomatga juda yaqin keldi. Sababi yon atrofda ko'rsatib berilgan. Bu falokatlarning ba'zi birlari insoniyatni yo'q qila oladi. Ba'zi birlari esa kichkina falokatlarga sabab bo'lishlari mumkin. Misol uchun quyoshdagi portlashlar. Olimlar har kuni 24 soat davomida quyoshni har xil sun'iy yo'ldoshlar bilan kuzatib borishmoqda. Sababi quyoshdagi portlashlarni kuzatib borib, u falokatlarga qarshi himoyalanish uchun. 1859 yilda tarixdagi eng kuchli quyoshdagi portlash sodir bo'lgandi. O'sha paytda ko'plab telegraf liniyalari ishdan chiqqandi va dunyo qorong'ulikda qolib ketgandi. Agar bu hodisa hozirgi kunda sodir bo'lganida, dunyo qorong'ulikda qolib ketardi va 100 yil orqaga qaytishimizga to'g'ri kelardi. Ushbu rasmning pastdagi bo'sh razvedka u yerga ataylab joylashtirilgan. Chunki agar bu falokat sodir bo'lsa, barchamizning razvedkamiz uzoq vaqtga bo'sh qolib ketishi tasvirlab berilgan. Quyoshdagi portlashning yuqorisida atom bombasini ko'rmoqdamiz. Insoniyatning o'z qo'li bilan yaratgan, dunyoni yo'q qilishi mumkin bo'lgan eng kuchli bomba. Agar bu rasmga diqqat qilgan bo'lsangiz, oq-qora rangda ko'rsatilgan. Bu aslida jurnal tomonidan qilingan bir kinoya hisoblanadi. Chunki tarixda 2 marta ishlatilgan bu atom bombasi 1945 yilda, ya'ni o'sha paytda oq-qora davr deb nomlangan davrda ishlatilgan edi. Jurnalda bu narsani ko'rsatib, insoniyatga bu portlashni takroran eslatmoqchi bo'lishgan. Bundan tashqari videolarimni kuzatib borayotganlar bilishadiki, iPad God 2 multfilmida atom bombasi portlagan bir sahnani ko'rsatib bergan edim. Yopiq kiyingan bir ayol o'lgan bolasini quchoqlab yig'layotgan u sahna esingizdami? Yig'layotgan ayolning orqa tomonida atom bombasi portlagani aniq va tiniq qilib ko'rsatib berilgan. Eng qiziqarli tarafi esa bu holatni musulmon bir davlatda sodir bo'lishini ayolning kiygan kiyimidan bilib olsak bo'ladi. Aniqroq qilib aytsam, u davlat Eron bo'lishi mumkin. Chunki AQSh va Eron o'rtasidagi kelishmovchiliklar hali ham davom etmoqda. Bu kelishmovchilikni siz ham eshitgansiz. Bu rasmga hali yana qaytamiz. Hozir esa bu yerdagi jonlilarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Mushukni maska taqqan shaklda ko'rmoqdamiz. Sizga balki oshirib yuborayotganimday bo'lib tuyulishi mumkin. Faqat yillar oldin tushirilgan bir rasmni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu rasm Ispaniya grippi davrida suratga tushirilgan. Ispaniya grippi davrida kamida 140 million odam hayotdan ko'z yumgan. Mushukka taqilgan maska uni himoya qilish uchun emas, aksincha o'zlarini himoya qilish uchun taqilgan. Chunki virus uy hayvonlaridan insonlarga yuqsa, virus mutatsiyaga uchrab, insonlarni osongina o'ldira olardi. Aslida bu yerda ham boyagini aytib o'tganimiz atom bombasiga kinoya qilinganidek, go'yoki o'tmishdagi virusga hozirgi virusni o'xshatishganga o'xshaydi. Bir o'ylab ko'ring. Agar hozirgi COVID-19 virusi kelajakda ispan grippi kabi ta'sirga ega bo'lsa, nimalar bo'ladi?
aqlga sig'dirish qiyin. Bu mushukdagi maskani ko'rsatib, ispan grippiga kinoya qilingani aniq. Mushukni oldidagi kichkina bola xafa bo'lib bo'ynini egib turibdi. Kichkina boshidagi katta kaska bilan divanda nimadandir qo'rqib o'tiribdi. Bu bola aslida uyg'urlarni tamsil qilyapti. Chunki muqovada uyg'urlarga nega dunyo beparvo bo'lib kelmoqda? Nega ular ko'rmasdan kelinyapti deb yozilgan. Xabaringiz bor, uyg'urlar doimo Xitoy tarafidan zulmga uchrab kelinyapti va doimo bir urushga tayyor turishibdi. Bolaning boshidagi kaska esa buni yaqqol sezdirib turibdi. Ustidagi kiyimda bir logoni ko'rmoqdamiz. Bu tinchlikning belgisi hisoblanadi. Ne va D harflaridan yaratilgan ushbu logo yadroviy qurolsizlanish degan ma'noni anglatadi. Bu yerdagi bola aslida tinchlikni xohlamoqda, kelajagi uchun chiroyli bir hayot istamoqda. Afsuski, kelajagi ayanchli bo'lishini sezib xavotirlanmoqda. Biroz oldin falokatlarni aytib o'tgandik. Bu zulm ham falokatdan qolishmaydi. Qachongacha uyg'urlarni qulligiga ko'z yumib kelamiz? Menimcha, uyg'onadigan vaqt keldi. Bu yerdagi bola uchun ko'plab izohlar qoldirilgan. Bolani mutant yoki robot bo'lgan deganlar ham bor. Menimcha, bu gaplar realist fikrlar emas. Menimcha, bu fikrlar haqiqatdan juda uzoq. O'rindiqda bizga qarab turgan oilani televizor ko'rib o'tirganini farq ettingizmi? Bu oila o'rindiqda o'tirib, vujud tarafdan qaralganda to'g'riga qarab turishibdi. Xuddi televizor ko'rayotganga o'xshaydi. Uyda maska bilan o'tirishlarining sabablari atom bombasining portlashi yaqin ekanligini sezdirib turibdi. Bu holat tinchlik bo'lmagan vaqt oralig'i hisoblanadi. Shu sababdan bu oila televizor qarshisiga o'tirib, tashqi voqealarni qiziqish bilan kuzatmoqdalar. Onaning ota tarafga qarab turishi bir umidning belgisiga o'xshaydi. Undan yaxshi xabarlar kutyapti. Endi esa e'tiboringizni o'rtadagi qushlarga qarating. Bu qushlar haqida ko'plab izohlar qoldirilgan bo'lsa-da, unutilgan bir narsa bor. Qushlar xabarchilardir. Xabar olib kelishadi. Bu yerda qushlarning turini hech qanaqa ahamiyati yo'q. Diqqat bilan e'tibor berib qarasangiz, bir qushni uyga to'g'ri kelganini ko'rasiz. Qolganlari esa yo'lida davom etmoqda. Chunki hali xabar beriladigan boshqa uylar bor. Mana bu qushni og'zi ochiq bir shaklda ko'ryapmiz. Xuddi baqirayotganga o'xshaydi. Kutilayotgan bir ofatni xabarini olib kelgandek. Qushlar falokat bo'lgan joydan, ya'ni falokatdan qochishadi. Biroz oldin siz tomosha qilgan kino sahnasidagi kabi. Qushlarning yonida esa virusning rasmi bor. Barchamiz bilganimizdek, pandemiya davrini hozir boshdan kechirmoqdamiz. Boshqa tarafdagi meteoritning surati kutilgan yana bir falokat hisoblanadi. Butun dunyoni yo'q qila oladigan bir meteorit tushish xavfi aslida yo'q emas. Lekin kichkina bir meteorit ma'lum bir hududga zarar bera oladi. Hattoki u davlatni tarixdan o'chira oladi. Bu rasmda esa erib borayotgan muzlar ko'rsatilgan. Muzning ustidagi pingvinni chorasiz bir shaklda ko'rmoqdamiz. Quyosh yuqorida o'z hukmini haddan ortiq o'tkazmoqda. Havoning isishi dunyo uchun bir falokat ekan, erigan muzlar dunyo uchun ikkinchi falokat hisoblanadi. Agarda havoning isishi shunday ketib tursa, bir qancha davlat suv ostida qolib ketadi. Vulqon portlashlari har doim insonlar uchun katta muammo bo'lib kelmoqda va muammo bo'lishda davom etadi. Hozirgi paytda portlashga moyil bir qancha tog'lar bor. U tog'larning ba'zilari dunyoni zimistonga aylantira oladi. Oxirgi rasmda esa bir cho'chqani ko'rmoqdamiz. Hayvonlarning turi ko'p bo'lsa-da, cho'chqaning ko'rsatilishi bejizga emas. Agarda bir virus cho'chqadan insonlarga yuqsa, uning ta'siri yomon bo'lishini barchamiz bilamiz.
Shu kunlarda bu mavzu barcha xabar saytlarida aylanib yuribdi. Biz bu jurnaldagi barcha belgilarni ko'rib chiqdik va tahlil qildik. Ammo rasmlarga sinchkovlik bilan qarasam, rasmlardagi ramkalarning har xil rangda ekanligini farq etdim va bu narsani behudaga bunday emasligini o'ylay boshladim. Menimcha qora ramkadagi falokatlar dunyoning kichkina falokatlari hisoblanadi. Ya'ni dunyoni yo'q qilish koeffitsienti kam bo'lgan falokatlar. Otchiga rangli ramkadagi rasmlar esa dunyoga ko'proq ta'sir qiladigan ofatlar hisoblanadi va so'nggi to'qchiga rangli ramkadagi rasmlar esa dunyoga eng katta ta'sir ko'rsatadigan falokatlar hisoblanadi. Aslida viruslar, bosqinlar, yong'inlar, to'fonlar, sellar va meteoritlar bular dunyoni boshidan o'tgan falokatlardir. Dunyo siz o'ylagandan-da juda kuchli va bunday hodisalarga doimo tayyor turadi. Faqat inson o'g'li o'zining taqdirini belgilashni xohlasa, dunyo bunga tayyormi? Biz bilgan u qora tashkilot yaqin 25 yil ichida soxta qiyomat rejasini tugatishi aytib kelinmoqda. Bugun ko'rib chiqqan falokatlarimiz esa ularning asosiy qurollari hisoblanadi. Barchamizni Alloh asrasin. Bunaqa videolarning davomini kelishini xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosish yetarli bo'ladi. Unutmang, siz Otabek Akhadov kanaldasiz. Biz faqat haqiqatni gapiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.